ichki ishlar vazirligi tomonidan ichki ishlar organlariga xizmatga qabul qilishning yanada soddalashtirilgan tartibi ishlab chiqildi. Bunga asosan tanlovlarning yakuniy bosqichi hisoblangan yakka tartibda yakuniy suhbat bosqichining yangi metodika asosida o'tkazilishi belgilab qo'yildi. Mazkur tartibga asosan nomzodlarimiz joriy yilning 1-oktyabr kunidan boshlab tanlovlarda ishtirok etish imkoniyatiga ega bo'ladilar. Tanlovlarning yakuniy bosqichida inson omilini kamaytirish, nomzodlarning oldindan maqsadli tayyorgarlik ko'rib borishlarini ta'minlash, sohaga yangi innovatsion g'oyalarni tatbiq etish va tanlov jarayonlarining adolatli va shaffof o'tkazilishini ta'minlash maqsadida ishlab chiqilgan. Yakka tartibda yakuniy suhbatni o'tkazish metodikasiga asosan ofitserlar tarkibi uchun alohida, safdorlar tarkibi uchun alohida o'tkaziladigan tanlovlarning fanlariga aniqlik kiritildi. Bunda safdorlar va ofitserlar tarkibi uchun huquqshunoslik, tarbiya va kasbiy kompetensiyani aniqlash bo'yicha savollar bo'yicha biletlar tuziladigan bo'ldi. Bunda ularga qo'yiladigan savollar O'zbekiston Respublikasi oliy ta'lim muassasalaridagi mutaxassisligi bo'yicha huquqshunoslik bo'lmagan ta'lim muassasalaridagi huquqshunoslik, tarbiya fanlari bo'yicha tuzilish ko'zda turgan. Safdorlar tarkibiga qo'yiladigan savollar esa O'zbekiston Respublikasi umumiy o'rta ta'lim dasturlari doirasida huquqshunoslik va tarbiya fanlarini o'z ichiga qamrab olgan dasturlar bo'yicha savollar ishlab chiqilishi ko'zda turgan. Kasbiy kompetensiya bo'yicha nomzodlarning umumiy dunyoqarashini aniqlash yo'nalishida tuziladigan savollar O'zbekiston Respublikasidagi bo'layotgan ijtimoiy siyosiy voqealar, tegishli soha xizmatlari uchun nomzodlarga qo'yiladigan umumiy talablardan kelib chiqqan holatda savollar shakllantiriladi. Masalan, yo'l harakati xavfsizligi xizmati yo'nalishi bo'yicha kasbiy kompetensiya bo'yicha savollar O'zbekiston Respublikasining yo'l harakati qoidalari, nomzodlarning fuqarolar bilan muloqotga kirishish qobiliyati, muammoli vaziyatlardan chiqib ketishi, muomala madaniyatining qay darajada ekanligiga e'tibor qaratiladi. Yakka tartibda yakuniy suhbat uchun ishlab chiqilgan savollar bazasi Ichki ishlar vazirligining rasmiy veb-saytiga joylashtirib boriladi va nomzodlarimiz tanlovlarga oldindan tayyorgarlik ko'rish maqsadida mazkur savollardan foydalanib imtihonlarga tayyorgarlik ko'rishlari mumkin. Nomzodlar imtihonlarga qatnashishdan oldin umumiy qabul qilinishi lozim bo'lgan kvotalar soni va nomzodlar soni tanlov bo'ladigan yo'nalish e'lon qilinadi. Va tanlovlar ishtirok etib bo'lingandan keyin natijalar nomzodlar oldida umumiy o'qib eshittiriladi. Yakka tartibda yakuniy suhbat jarayonidagi inson omilini kamaytirish maqsadida biletlar kompyuterda yaratilgan maxsus dastur yordamida tanlanadi. Ya'ni bunda komissiyaga imtihon o'tkazilishidan yarim soat oldin komissiya kotibiga maxsus dasturdan foydalanish uchun parol va login beriladi. Maxsus dastur komissiya ishtirokida internet tarmog'i orqali bazaga kirilib, tanlov o'tkazilayotgan sohaga xizmatning nomi, ofitserlik yoki safdorlik yo'nalishi bo'yicha qo'yilayotganligi, nomzodlarning soni, imtihon topshiriladigan til tanlangandan keyin kompyuter dasturi ularga mos ravishda tegishli fanlar bo'yicha biletlarni mos ravishda shakllantirib beradi. Biletlar komissiya tomonidan chop qilingandan keyin komissiya a'zolari tomonidan nomzodlarga biletlar tanlash uchun taqdim etiladi. Nomzodlar tegishli biletni tanlab olgandan so'ng ularga biletga tayyorgarlik ko'rish uchun 15 daqiqa vaqt berilib, alohida xonada mazkur savollar bo'yicha o'zining bilimlari va fikrlarini jamlab tizimlashtirib olgandan keyin imtihon komissiyasi oldida javob berishga ruxsat beriladi. Nomzodlarning biletlarga bergan javoblari 4 ta baholash mezoni va 10 ta baholash darajasiga ko'ra komissiya tomonidan kollegiallik tartibda baholanadi. Bunda har bir savolga qo'yilgan baho va har bir komissiya tomonidan qo'yilgan baho umumlashtirilib, nomzodning umumiy arifmetik bahosi chiqariladi. Yakka tartibda yakuniy suhbat uchun ajratilgan umumiy maksimal ball 30 ballni tashkil etib, har bitta savol 10 ballik tizim asosida baholanadi. Tanlovlarga o'z vaqtida yetib kelmagan va unda ishtirok etmagan nomzodlarning imtihonlarini qayta topshirishga ruxsat berilmaydi va tanlov natijalariga ko'ra xizmatga qabul qilinmagan nomzodlar qayta topshirishga ruxsat berilmaydi. Nomzodlar ballari, kirish ballari, o'tish ballari teng bo'lib qolgan taqdirda ularning kasbiy kompetensiya bo'yicha olgan baholariga qaraladi va kasbiy kompetensiya savoli bo'yicha eng yuqori ball to'plagan nomzod qabul qilinadi. Agarda kasbiy kompetensiya bo'yicha savollari bo'yicha bergan javoblari ham bir xil bo'lib qolgan taqdirda komissiya tomonidan mazkur nomzodlarga kasbiy kompetensiya bo'yicha qo'shimcha savol beriladi. Va qo'shimcha savol natijalaridan kelib chiqqan holatda ballari teng bo'lib qolgan nomzodlar xizmatga qabul qilinadi. Yakka tartibda yakuniy suhbat komissiyasi tarkibiga
ichki ishlar organlari kadrlar boshqarmalarining boshliqlari, tegishli soha xizmatlarining rahbarlari, har bir fan bo'yicha zarur bo'lgan mutaxassislar va jamoatchilik tashkilotlarining vakillari jalb etiladi. Va tanlovlar jarayonida nomzodlarning javoblarining barchasi video tasvirga yozib olinadi va qo'shimcha e'tiroz va shikoyatlar bo'ladigan bo'lsa, mazkur video tasvir qayta ko'rilgan holatda nomzodlar va ularning ota-onalari ishtirokida tahlil qilinib, ularning shikoyatlari ko'rib chiqiladi.